00 yoki 71 kodi bilan 211-0000 call center telefon. Elektron pochta manzilimiz ishlab turibdi. 99 raqam prefiksi bilan 992. Bugun tadbirkorlar tomonidan korxonaga murojaatlar kelib tushishi va ularning hal etilishi holati darajada. Hozirgi vaqtga qadar aynan pandemiya davrida faoliyatni to'xtatishga majbur bo'lgan va faoliyatda qiyinchiliklar yuzaga kelgan 30 nafar tadbirkorlik subyektlaridan jami 34 masalada murojaatlar qabul qilib olindi. Qabulxonamizga barcha murojaatlar belgilangan muddatda